Amirqul Polkanov. Dunyo buncha go'zal bo'lmasa. Hayotida ba'zan shunday bo'lar ekan. Mashhur Polkan shoirning nevarasi, Umarqul Polkan o'g'lining farzandi, iste'dodli shoir Amirqul Polkanov qalamiga mansub, kechagina yaratilgan Poyga, Buloq, Izhor singari kitoblardagi she'rlar Mangulikka suiqasd, Otaxonlarim singari dostonlar bugun tarixga ko'chdi. Mana endi ular o'zining ikkinchi umrini yashay boshladi. Har qanday ijodkordan uning yozuv stolida, qoralama daftarlarida satrlar qoladi. Amirqulning shunday she'rlaridan bir nechasini e'tiboringizga havola qilmoqdamiz. Sharq yulduzi jurnali redaksiyasi. Tarjimai hol. Suhbat bilan go'zaldir ochun, deganidek qadim bir baxshi. Dunyoga bir kelganimdan so'ng kimligimni aytganim yaxshi. Men o'zbekman, otam ham o'zbek. Panohimiz sovet zamoni o'zbek edi. Gapimning rosti, bobomning ham bobo kaloni. Ko'rmaganman ularni garchi, lekin aniq qilgum tasavvur. Shajarai rishtaning uchi xuddi menga kelib ulanur. O'z orzusi, o'z so'zi yangliq, mahkam bo'lgan ular saboti, yo'li uzoq bo'lsa qanchalik, shuncha qisqa bo'lgan hayoti. Sal to'pori, ozgina quvroq, qarib bizdek bo'lgan bo'y basti, tog'ni talqon qilsa-da biroq ko'kragiga urmagan asti. Ha, ular ham kulba uy qurib, avlodini ko'targan boshga, onalar uchun jonini berib, zaminini eltgan quyoshga. Mehmon chorlab uzoq yaqindan 40 quloqli qozonlar osgan, ular fe'lin kengligiga ham torlik qilib qolgan bu osmon. Tazyiqlardan yuragi kuyib, zulm haddidan oshgan bir zamon, saroylarga lov-lov o't qo'yib, o'zlari ham bo'lishgan qurbon. Qo'sh qo'shganlar, ekkanlar ekin, qon kechganlar hattoki tizdan, umidini uzmagan lekin ular bizning zamonamizdan. O'shalarning avlodi menman, jonim ular ruhiga tutash. O'zbekiston degan bir vatan yuragimga to'ldirar otash. Shu boisdan o'lsam, ajalning qutqusidan qilmasman o'pka, tarjimai holimga mening qo'yilmagay eng so'nggi nuqta. Otamning aytganlari. Ko'p nasihat qiladi otam, to'g'ri bo'lgin deydi qarog'im, boshingga g'am tushganida ham qo'lga olgin o'zni chirog'im. Malomatga to'la bu dunyo, ko'tara bil qismatning yukun, qalbga g'ulu solganda riyo, uni chetlab o'tmog'ing mumkin. Bardosh kerak odamga asli, toshdek mahkam bo'lsin saboting, kutmaganda bir xazon fasli barbod qilgay butun hayoting. Hech vaqt yolg'on so'zlama bolam, haqiqatdir shoirning joni, rostin aytgan o'lar chog'da ham bobongning ham bobo kaloni. Mol dunyoga hirs qo'yma aslo, uchqur bo'lsin mingan tulporing, boshingga g'am tushsa mabodo, qavatingda bo'lsin do'st yoring. Ezgulikda hikmat ko'p, tushun. Sen shaytonning yo'liga kirma. Arzimagan quruq so'z uchun shoirman deb ko'ksingga urma. Bu dunyoda shoir ko'p, o'g'lim, hammasi ham sevar elini. Eng avvalo odam bo'l, tokim anglay olgin xalqning dilini. Xalqsiz sening yozganing bir pul, o'qilmasa na hojat she'rdan. Toshni yorib ko'kargan har gul quvvat olib o'sadi yerdan. Faqat menga qolma bog'lanib, bu dunyoda men ham bir mehmon. Yozar bo'lsang yozaver yonib, tutab yurib o'chma hech qachon. Qo'rqoq bo'lsang senday o'g'lim yo'q, men ham senga qilmasman shafqat. Bu dunyoda mayda odam ko'p, sen ularga qo'shilma faqat. Oldinga bos, qolsang ham horib, qattiq derlar odam jonini. Farqsiz bo'lma nohaqlik ko'rib, yerga urma shoir nomini. Tilagim shu, yozginu bayot, sen dunyoda odamdek yasha. Nimaligin bilmasang hayot, qalamingni sindirib tashla. Men shularni o'ylayman nuqul, istagim ham ko'p narsa emas. Yaxshi she'rlar yozgan Amirqul, Umarqulning o'g'li desa bas. Tirkash tog'a. Tanimaysiz Tirkash tog'ani, Jizmon degan joyda turadi. O'zi oddiy kolxozchi, ammo siyosatni yaxshi ko'radi. Go'yoki u bilar barini. Ishonamiz biz unga juda. BMTning majlislarini tahlil etib yurmas behuda. Garchi u nom taratolmagan, lek yangratar mehnat kuyini. U ko'rmagan kitob qolmagan, kutubxona deysiz uyini. U hammaning g'amini yeydi, kecha kunduz chekar riyozat. Har bir odam siyosat deydi, paxtani ham deydi siyosat. Yaxshilardan chiqar yaxshi ot, gul unadi yurgan yo'lidan. Joni tani uning matbuot, pravda hech tushmas qo'lidan. Tinchimaydi o'qib chiqmasa, o'qimasa bo'lmaydi go'yo. Go'yo uning shu gazetani o'qishiga bog'liqday dunyo. Tushlikda-ku tog'a inchunun, qaynatadi suhbat bulog'in. Axborotni tinglamoq uchun radioning burar qulog'in. Fe'li qiziq odamda o'zi, goho koyib g'ashni keltirar. Bir ko'rsangiz latifa aytib, ichagingiz uzib o'ldirar. Ranjitsa ham bizlarni ba'zan, koyimoqni ko'rsa hamki ep, faxr etamiz tog'amiz bilan, qishloqning bosh grajdani deb. Ko'p narsa yo'qotdim beparvolikdan, gohida yetmadim vaqtning qadriga. O'tgan hayotimni o'ylarkan bu dam, men hayron qolaman inson sabriga. Kimningdir qoshida bosh egmadim jim, kimgadir yolg'ondan bermadim yo'riq. O'zimga ishonib yashadim doim, omadga hech qachon ishonganim yo'q. Bariga guvohdir shu yer, shu samo. Sharaf deb ko'tardim vijdon yukini. Hech kimning haqqini yemadim, ammo birovga bermadim o'zimnikini. Pushaymon qilmoqdan ne foyda alhol, sham kabi eribdi umrning yarmi. Va lekin oti yo'q chavandoz misol, g'am chekib yashashdan yomoni bormi? Ko'p narsa yo'qotdim, bu bir xomligim, gohida yetmadim baxtning qadriga. Bunga sabab emas bo'sh bayovligim, oq ko'ngil bo'lganim sabab bariga. Siz Amirqul Polkanovning Dunyo buncha go'zal bo'lmasa she'riy turkumining birinchi qismini tingladingiz. Shoir tilidan she'rlarni Ashurboy Bolqiyev o'qidi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. 2026-yil 17 iyul.